Bundan yaxshisini topolmaysiz dedi-ku, qaranglar, zo'r futbolkalarimiz kelishda davom etib turibdi. Lyuks model bo'ladi. Dizayn ham вообще zo'r chiqqan. Brendni ko'rib tursa, xullas kelib, giyib ko'rib bahosini beraverasizlar. Havoni ham zo'r o'tkazib beradi, sababi materiali lyuks deyman-ku, kelib bir giyib ko'rib, keyin bahosini beraverasizlar. Birinchi ko'rib turganingizdek shunday яркий расцветка si aka yaqin молочный расцветка lardan biri bo'ladi. Xohlasangiz bu modelimizni темно-синий расцветка si ham bor, темно-синий durishini qaranglar. Buni ham bemalol kiyaverasizlar, havoni zo'r o'tkazib beradi. Yana o'shada полоска bilan kombinatsiya etib ishlangan modelimiz bo'ladi. Keyingisi, yana bu yangilik dim boshqacha turadi. Qaranglar, o'rtalari setka bilan kombinatsiya etib ishlangan. Havo o'tkazami deb savol ham berib o'tirmaysizlar, sababi to'liq havoni o'tkazib beradi. Hazzatib kiyib yuraverasizlar. Keyin qaranglar, yoqalar ham ya'ni mushuk bo'lib turadi, osilib, ya'ni o'ynab yotmaydi. Teylar ham ko'rib turganingizdek manjetli dumam sifatida аккуратный turadi. Bu ko'rib turganingiz oq расцветка si bo'lsa, bu modelimizni темно-синий расцветка sini ham sotuvda akkab qo'yibmiz. Narxlari qiziq bo'lsa, bemalol kommentariyada narx desangizlar, o'zimiz javob beramiz. Доставка kerak bo'lsa, bir telefon berasiz.